Jinoyat olamida Baxtiy Tashkentski laqabi bilan tanilgan Baxtiyor Qudratullayev va uning sheriklariga oid jinoyat ishini ko'rib chiqish joriy yilning 29-may kuni Shayxontohur tumani sudida boshlanadi. Ish sudya Tolibjon Ibodov tomonidan ko'riladi. Avvaliga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Baxtiyor Qudratullayev boshchiligidagi jami 30 dan ortiq kishi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 242-moddasi jinoiy uyushma tashkil etish va 165-moddasi to'lamachilik, shuningdek boshqa moddalar bilan ayblanayotganini ma'lum qilgan edi. Biroq sudga yuborilgan materiallarda Qudratullayevga qo'yilayotgan ayblovlar anchayin ko'p. Bular O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi qasddan badanga og'ir shikast yetkazish, 3-qismi G bandi. 109-moddasi qasddan badanga yengil shikast yetkazish, 2-qismi. 138-moddasi zo'rlik ishlatib g'ayriqonuniy ravishda ozodlikdan mahrum qilish, 1-qismi. 165-moddasi to'lamachilik, 3-qismi A va V bandlari. 168-moddasi firibgarlik, 4-qismi A va V bandlari. 228-moddasi hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blankalar tayyorlash, ularni qalbakilashtirish, sotish yoki ulardan foydalanish. 2-qismi A va B bandlari. 3-qismi. 242-moddasi jinoiy uyushma tashkil etish, 1-qismi. 243-moddasi jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirish. 276-moddasi giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalarni o'tkazish maqsadini ko'zlamay qonunga ravishda tayyorlash, egallash, saqlash va boshqa harakatlar. 2-qismi A va B bandlari. 277-modda bezorlik, 2-qismi B va V bandlari. Shuningdek, ishi sudda ko'riladiganlar orasida Qudratullayevning akasi va 2 o'g'li ham bor. Xususan Qudratullayevning to'ng'ich o'g'li 1994-yilda tug'ilgan Begzod Qudratullayevich Zafarov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi to'lamachilik, 3-qismi V bandi. 168-moddasi firibgarlik, 4-qismi V bandi bilan ayblanmoqda. Qudratullayevning kenja o'g'li 27 yashar Ixtiyor Qudratullayev esa Jinoyat kodeksining 165-moddasi to'lamachilik, 3-qismi A bandi, V bandi bilan ayblanmoqda. Baxtiy Tashkentskiyning akasi 1966-yilda tug'ilgan Shuhrat Zaparovich Qudratullayev Jinoyat kodeksining 165-moddasi to'lamachilik, 3-qismi A va V bandlari bilan ayblanmoqda. Eslash o'rinliki, Baxtiyor Qudratullayev 2023-yilning 28-noyabr kuni soat 21:45 Toshkent shahar Yakkasaroy tumanidagi uydan ichki ishlar xodimlari tomonidan olib ketilgandi. U jamoa joyida ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan baqir chaqir qilib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan buzgan. Shuningdek, u ichki ishlar organlari xodimlarining ichki ishlar bo'limi binosiga borib, shaxsiga aniqlik kiritish haqidagi qonuniy talablarni bajarmagan. Sud hukmiga ko'ra, Baxtiyor Qudratullayev ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi va 194-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarliklarni sodir qilgan deb topilib, unga nisbatan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlangandi. Shundan so'ng uning advokati sudga qaror bo'yicha apellyatsiya shikoyati bergan. Ammo 9-dekabr kuni sud tomonidan apellyatsiya shikoyati ko'rib chiqilib, rad etilgan. 15 sutkaga qamalgan Baxtiy Tashkentskiy jazoni o'tab bo'lganidan so'ng, unga tergov harakatlari davomida qamoqda saqlanishi uchun prokuror tomonidan sanksiya qo'llanilgan.